Ro'zador ro'za tutaroq farishtani sifatiga kirib, yemoq ichmoqdan, shahvatdan o'zini tiyib yurar ekan, o'sha farishta sifatida turgan inson farishtadan afzal bo'ladi. Nima uchun? Farishtalarga Alloh taolo yeyish istagini bermagan. Yeyishga hojatmand qilmagan farishtalarni. Ichish istagi yo'q ularda, ichishga hojat yo'q ularni. Shahvatga istak yo'q ularda, shahvatga hojat yo'q ularni. O'zi tabiati shundoq. Uni qilaman desa ham qilisholmaydi ular. Bandachi? Banda umri bo'yi yeb yurgan, ichib yurgan, shahvatga qiziqib, shuni demak huzurini tortib yurgan. Mana shundan o'z ixtiyori bilan o'zini o'zi man qilyapti. Bu demak farishtadan ustunlik. Farishta.